Savol quyidagicha, qaranglar. Hozir nima turibdi? Jirafa turibdi, to'g'rimi? Bitta qalam joyini shunday o'zgartiring. Bitta qalamni joyini. Va jirafani boshqa tomonga qaratib qo'ying. Bunga 200 ming so'm pul mana. Vaqt ketdi. Bitta. Bitta. Sen qila olasan? Man qilsang mana nima bo'lar? Qilib bo'laveradi. Ana shuni bunaqa beringlar. Nimani qiladi? Vaqt ketdi. Oddiy qalam. Bir minutdan ko'p vaqt bo'lmaymi? Bir minutda? Bir minut vaqt. Mana jirafa. Bir minut vaqt. Qo'ygan. Topolmadinglarmi? Vaqtlaring tugayapti. Topolmadikmi? Yo'q. Mana jirafa. 200 ming so'm. Javob bormi yo'qmi? Hozir Sizlar topdinglarmi? Vaqt tugadi. Vaqt tugadi.